2 milliondan olsanmi, o'rtoq, mana shu yerda? 2 million. 2 milliondan ikkita basseyn ekanda bu yerda. Ikkalasi razmeri 10ga 5mi, bir xil ekanda. Финский, турецкий hammomlari bor. Jumadan yakshanbagacha boshqa narx bo'ladi, to'g'rimi? Dacha ham yangi, абсолютно remontli, yaxshi. Xo'p, летний zonamizda stol, tapchan, yana bitta stol, mangalli qo'yib qo'yilgan, qozon o'choq, hamma narsa, sharoitlarimiz yaxshi. Dachamiz абсолютный pokiza joy. Ichkarilarni bitta sizga sharoitni tushuntiradigan bo'lsam, qaranglar. O'rtoqlar, remontni shunaqangi yaxshi, приятный, premium klassdagi yaxshi joylardan bittasi. Xo'p, kirgan shunaqangi top toza, fayzli joy. Shunaqa койка lar qo'yib qo'yilgan, yaxshi, приятный, hammasi top toza. Bu yerda общий ga санузел bor, mana bu yerda двухспальный, o'zini санузел, hamma sharoitlariga ega joyimizni. Pastda o'rtoqni nomerini qoldiryapman, bemalol telefon qilib bog'laninglar. Jumadan yakshanbagacha narx o'zgaradi. PlayStation, televizor, stol, stul, yumshoq mebel, зимний кухня da hamma sharoit, услуга lar bor. Bemalol telefon qilib bog'laninglar, nomerlari bor. Joyi lekin uyaltirmaydigan yaxshi, абсолютно приятный joyimiz.